bundan bir necha kun avval yuz bergan yakkabog' voqeasi va unga aloqador yangiliklar bugungi kunda ham o'zbekiston mahalliy matbuoti tomonidan keng muhokama etilayotgan asosiy mavzulardan biri, biri bo'lib qolmoqda 20 iyul kuni qashqadaryo viloyatining yakkabog' tumanida g'azabga mingan tadbirkor unga tegishli bo'lgan binoni zo'ravonlarcha buzib tashlashga uringan tuman hokimi o'rinbosarini yoqib yuborgan edi ushbu holat aks etgan video tasvir tarqab ketgandan so'ng voqea keng jamoatchilik va mahalliy matbuot nazariga tushgan odamlar mahalliy amaldorlar tomonidan bo'layotgan bunday xatti harakatlar harakatlar va zo'ravonlik holatlarini tilga olganlar ayrimlar mahalliy amaldorlarning zo'ravonligiga nisbatan yuqori hokimiyat vakillarining beparvoligini tanqid qilgan ammo oradan hech qancha vaqt o'tmay prezident shavkat mirziyoyev raisligida o'tgan video selektr natijalari e'lon qilingan prezident mirziyoyev ushbu majlis orqali qashqadaryoda bo'lgan voqeaga nisbatan o'zining bilvosita munosabatini bildirgan aytilishicha majlis davomida prezident mirziyoyev mahalliy hokimliklarni kichik tadbirkorlarga bosim o'tkazishda ayblagan va zarurat bo'lmagan hollarda tadbirkorlarga tegishli bo'lgan mol mulklarni buzib tashlashni taqiqlab qo'ygan shuningdek majlisda mahalliy hokimliklar faoliyatining faoliyatini baholashning yangicha usuli ishlab chiqilgan ushbu usulga ko'ra endilikda mahalliy hokimliklar o'z faoliyatining yetmish foizini aynan kichik tadbirkorlik subyektlarini rivojlantirishga qo'llab quvvatlashga sarflashi zarur va hududda ochilgan tadbirkorlik subyektlarining ellik foizi uch yil davomida yashab qolsa ushbu hududga mas'ul hokim o'rinbosarlar va boshqa e, mutasaddilar mukofot oladi shuningdek majlis davomida shavkat mirziyoyev qashqadaryo viloyati hokimining birinchi o'rinbosarini ham ishdan olib tashlaganligi aytilmoqda bundan tashqari o'zbekiston mahalliy matbuoti muhokamaqilayotgan qilayotgan yana bir asosiy mavzulardan biri bu iqtisodiyot va sanoat vaziri botir xo'jayev tomonidan bildirilgan inflyatsiya to'g'risidagi fikrlardir bundan bir necha kun avval uh, vazir xo'jayev o'zbekistonda inflyatsiya darajasi yuqori ekanligi lekin bu inflyatsiya darajasi venesuelada venesuelada bundan bundan da yuqori ekanligini aytib ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari va ayrim mahalliy matbuot nashrlari tomonidan kulguga qolgan edi ammo kuni kecha o'zbekistonlik taniqli yosh iqtisodchi behzod hoshimovning yozib chiqishicha vazir xo'jayevning ushbu mavzuda keltirgan fikrlari va qiyoslovi juda ham o'rinli iqtisodchi behzod hoshimovning yozishicha yazı, venesuela va o'zbekistondagi hukumat boshqaruvi tartibi va iqtisodiy siyosiy hamda moliyaviy tizimlar bir birinikiga juda o'xshash va bu ikki davlat iqtisodiyotini bir biriga solishtirish juda ham o'rinli shuningdek bugun chiqqan xabarlarga ko'ra toshkent viloyatining sidjak qo'rg'onida joylashgan gulnora karimovaga tegishli hashamatli qarorgoh o'zbekiston triatlon federatsiyasi tasarrufiga bepul foydalanishga o'tkazib yuborilgani e'lon qilinmoqda ushbu xabar ham ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari orasida keng muhokamalarga bahslarga sabab bo'lgan sababi bugungi kunda triatlon federatsiyasiga prezident shavkat mirziyoyevning kenja kuyovi otabek umarov boshchilik qilib kelmoqda